Topinglarchi, men qaysi novostroykaga kelganman bilganlar kommentga yozib ketinglar. Tasavvur qilib ko'ring, shunday novostroykangiz yonida 77 gektarga eko park tushyapti ekan. Bu degani uchun toza havo degani. O'zingizlar juda yaxshi bilasizlar, yangi 2 xonali novostroykalarimizda skvoznoy planirovkani topish juda muammo. Shunday balkonimizdan qarasangiz telepashni shahar ko'rinib turadi. Yonida bo'lsa Turkiston metrosi ham joylashgan. Xonadonimizda 75 kvadrat, ikkita yuvinish xonasi, ikkita xonasi hamda bundan tashqari oshxonalari joylashgan. Rahbariyat tomonidan ruxsat berilgan, bemalol siz balkonlarimizni xohlasangiz akvaromlar bilan, xohlasangiz reshotka bilan ham yopib olsangiz bo'ladi. Xo'p, hovlisini ko'ryapsiz, detskiy plashatka deysizlarmi, besetka deysizlarmi, hamma kerakli narsalar bor. Zakritый двор. O'zidan boshqa hech kim kirmaydi. Narxini $73 ming so'rayaptilar. Pastda egalarning nomeri, telefon qilib kelishsanglar bo'ladi. Lokatsiya Yunusobod tumani, Xonsaroy okean loyihasi. 8-qavatda joylashgan. Mana bitta zo'r yengiligi, mana novostroykamiz ko'ryapsizlar, mana bu yoqda katta yo'limiz. Mana shu yo'limizda yer usti metrosi ham tushishi tez kunda rejaga kirgizilgan ekan.